Asfor Kristaldan yana bitta navbatdagi dizayn, Royal kolleksiyamiz. Oq interyerga juda chiroyli chiqqan, tilla moldinglar bilan juda yarashgan. Gilamlarni rangini ham qaranglar, o'ta go'zal. Eksklyuziv model, toshlari хрусталь, oliy sifatda, metalli 24 karat tillada ishlangan. Asfor Kristal by Lakandilda kelaverasizlar. Hamma razmeri mavjud. Salomat bo'lasizlar. Tabiiy bronza o'zini qiymatini ushlab turish sababi kraskalanmaydi. O'ziga ishlov beriladi. Vaqt zayn o'zini qiymatini ushlab turadi. Har tomonlama. Qandil juda chiroyli chiqqan. Lakandildan navbatdagi kolleksiyamiz oniks tosh bilan ishlangan. Мрамор, haqiqiy мрамор qo'yiladi. Albatta, bronza shoxlari bilan boyitilgan. Bu kolleksiyamiz хрусталь tosh bo'lmaydi, e'tibor bersanglar. Hamma chiroy ishlov metallida. Juda chiroyli chiqqan. Lakandil Luxury showroomimizda mavjud. Zakaz qilsanglar bo'ladi. Salomat bo'lasizlar.